Har yili respublikamizda 700 mingdan ortiq chaqaloq dunyoga keladi. Bu esa har bir bola voyaga yetgach, oila qurishi, o'z uyiga ega bo'lish kerak degani. Aytmoqchi bo'lganimiz, uy joyiga bo'lgan talab ortsa ortadiki, kamaymaydi. Bu nafaqat biz, balki dunyoning yirik megapolislari uchun ham begona bo'lmagan ijtimoiy masala hisoblanadi. Shu bois mamlakatimizda aholining uy joyiga bo'lgan ehtiyojini to'la qondirish maqsadida ulkan qurilishlar amalga oshirilmoqda. Xalqimizni arzon uy joy bilan ta'minlash masalasiga insonparvarlikning oliy namunasi sifatida e'tibor qaratilayapti. Shu bois mamlakatimizda aholining uy joyiga bo'lgan ehtiyojini to'la qondirish maqsadida ulkan qurilishlar amalga oshirilmoqda. Xalqimizni arzon uy joy bilan ta'minlash masalasiga insonparvarlikning oliy namunasi sifatida e'tibor qaratilayapti. Eng muhimi, bu borada yaratilgan mustahkam huquq asos mamlakatimizda avvalo arzon uy joyga muhtoj va nogironligi bo'lgan oilalar manfaatini ko'zladi. Ming-minglab ijarama-ijara sarson bo'lib yurgan hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamining ko'ngliga umid chirog'ini yoqdi. Uy bo'larmikin, joy bo'larmikin degan umidda yurardik. Vaqti kelsa osmonlarga qarab yig'lagan kunlarimiz bo'lgan. Bizga ham uy bo'larmikin, shu bolalar yayrab yashindimikan, o'zlariga alohida-alohida xonalar bo'larmikan degan umidlarni qilgandik. Mana hozir uyga kirib shukronamizni aytib o'tiribmiz. Boquvchisini yo'qotgan ayolga uy joy tashvishi, boshpanasizlik azobi soyadek ergashib yuraverar ekan, deydi Yangiyo'llik Umida Abdujabborova. Ko'ziga yosh olib, umrining 35 yili ijaraga joy izlash, sargardonlik u sarg'ayish bilan o'tdi. Xayriyat, hammasi ortda qoldi. Endi hamma havas qiladigan shinam uyimiz bor. Yetkazganiga shukr, deydi. Menga uy oldingiz deb xabar keldi. Menda munchalik baxt hayotimda bir marta bo'ldi. Uyim bor, joyim bor. Shu kunga yetkazganiga, ko'rsatganiga shukr deyman. Nogironlarni ko'rib, ularni duosi, yig'isini ko'rib, qalbimizda bizlarda ham hali quvonch yoshlari to'kilyapti. Bunday davlat, bunday insonni izlayotgan dunyoda yagona davlat desam ham adashmayman. Nihoyatda katta ishlar bo'ldi. Butun mamlakatimiz bo'yicha. Endi bunday bo'lganda teshani uchi tiymagan joy qolmadi. Bu e'tirofning amaldagi isbotini 2 yil avval Andijon shahrining shundoqqina biqinida barpo etilgan Mustaqillikning 27 yilligi nomli yangi aholi maskani misolida ham aytish mumkin. Andijon shahri markazida yashab bo'lmaydigan ahvolga kelib qolgan eski mahalla ahli uchun 54 gektar yer maydoni ajratilib, bu yerda namunaviy loyihalar asosida 2 sotixli barcha sharoitlarga ega bo'lgan 1000 ta arzon uy-joy qurildi. Qisqa fursatda ushbu aholi massivi ko'rkam shaharchaga aylandi. Ha, mahalla va qishloqlarga yangicha hayot olib kira boshlagan arzon uy-joylar qurish tashabbusi shu tarzda yurtimizning barcha hududlarini to'laligicha qamrab oldi. Samarqand shahrining o'sha bitta Qorasuv massivida 100 ming kishilik uy-joy qurilyapti. Qarib yarmi qurib bo'lindi. Qanday qisqa muddatda. Bu odamlarni birinchidan kayfiyatiga kayfiyat qo'ysa, ikkinchidan odamlarda o'zini yashab turgan joyiga nisbatan hurmat uyg'otadi. 30-40 qavatli uylar qurilyapti bizda. O'shalarga qarab turib, Amir Temurni bir gapini takrorlagim keladi. Agar bizning qudratimizga sizda shubha uyg'ansa, biz qurgan imoratlarga qarang. Agar bizning xalqimizni baxtiyorligini ko'rmoqchi bo'lsangiz, biz qurgan chiroyli uylarda yashab turgan bizning xalqimiz bilan, aholimiz bilan suhbatlashing degim keladi. Ishlarini kirib ko'rdik barchasini. Shunday sharoitlar, shunday zamonaviy. Endi ilgarilari bizlar chet elliklarga havas qilardik. Endi havas qiladigan chet elliklar kelib bizning uylarimizni ko'rsin. Xalqimizda ikkita katta muammosi doim bo'lardi. Birinchisi, bizning xalqimiz ser farzandli. Shu muammolardan eng kattasi uy-joy bilan ta'minlash edi. Mana bu muammo Xudoga shukr bugungi kunda deyarli hal bo'lyapti. Yoshlarimiz ayniqsa mana shu narsalarni ko'rib, mana shu yutuqlarni ko'rib vatanparvar yaxshi kelajak avlod o'sadi deb o'ylayman. Birgina Buxoroi sharifda mana shu keyingi 3 yilda bu ko'p qavatli imoratlar chinonam ko'p qurilayaptiki, xalqimiz juda minnatdor. Chunki uni o'zini xonadoni bo'layapti. Buni asosiy omili inson manfaatlari. Men shu yurtning, shu mamlakatning bir farzandi ekanligimdan faxrlanaman degan insonlar safi ko'payib borayapti.
Shahar va qishloqlarimiz ko'rkiga ko'rk qo'shib, aholi turmush farovonligini yuksaltirayotgan ming-minglab turar joylar o'z-o'zidan paydo bo'lib qolayotgani yo'q. Ular qanchadan qancha quruvchilar mehnati, yuzlab texnika, tonnalab qurilish ashyolari va juda katta miqdordagi mablag' evaziga qad rostlayapti. Masalan, xalqimiz ehtiyojini to'la qondirish uchun har yili 145 ming xonadondan iborat uy-joy qurish zarur bo'ladi. Pulga chaqqanda 30 trillion so'm mablag' degani. Bu esa davlat byudjetining 23% dan ziyodini tashkil etadi. Davlat byudjetining salmoqli qismini esa ushbu sohaga yo'naltirish dunyo amaliyotida kamdan-kam kuzatiladi. Shuning uchun ham respublikamizda aholini turar joylar bilan ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish choralari ko'rilmoqda. Albatta, qaysi sohada raqobat muhiti shakllansa, o'sha joyda o'sish, rivojlanish bo'ladi. Sifat va samaradorlik o'z so'zini aytadi. Shu bois aholini uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha amaliyotga joriy etilgan yangi tizim asosida ko'p qavatli uy-joylar qurilishiga tadbirkorlik subyektlari faol jalb qilinayapti. Quruvchilarga, qurilish kompaniyalariga, pudrat tashkilotlariga bo'layotgan e'tibor qurilish sohasida quruvchilar hayotida yangi bir bosqichni, yangi bir davrni boshlab berdi. Xususiy qurilish kompaniyalariga bo'layotgan e'tibor, pudrat tashkilotlarining faoliyatiga bo'layotgan e'tibor qurilish bozorida kelgusida qurilishni jadallashtirishga juda katta imkoniyat beradi. Bu yangi bir ufqlarni, yangi bir rejalarni, yangi bir investitsion loyihalarni amalga oshirishga turtki bo'ladi. Biz bu imkoniyatni juda ko'p vaqt kutganmiz. Bu bizni juda ham xursand qiladi. Bu imkoniyatdan hamma tadbirkor foydalanishi kerak. Raqobat qila oladigan darajadagi qurilishlar qilishimizga meni ko'zim bemalol yetyapti. Bizda bu borada hamma narsamiz bor. Texnikalarimiz ham bor, mutaxassislarimiz ham bor. Men solishtirdim, ayrim jabhalarda bizga kerak bo'lsa oldinda yuribmiz. Barchamiz uyimiz zamonaviy, shinam va sifatli bo'lishini istaymiz. Qolaversa, turar joylarning narx-navosi va hamyonbobligi bilan qiziqamiz. Ammo uylarning bahosi qurilish mollari bozoridagi narx-navo bilan bog'liq holda o'zgarib turadi. Shu bois turar joylar narxining oshib ketmasligi yuzasidan ham zarur choralar ko'rilmoqda. Bu masalaning bir jihati. Ikkinchidan, uylarning narxini tushirish va sifatini oshirish quruvchi va tadbirkorlarga, qurilish mahsulotlarini ishlab chiqaruvchilarning tashabbuskorligiga ham bog'liq. Qurilishda mahalliy va innovatsion qurilish ashyolaridan qancha keng foydalanilsa, sarf xarajatlar ham shuncha qisqaradi. Innovatsion texnologiyalar asosida ishlab chiqarilayotgan qurilish materiallarini ko'paytirish borasida birgina gazobeton va penobetonni qo'llashni olib qaraydigan bo'lsak, ushbu turdagi qurilish materiallarini mamlakatimizda keng qo'llanilishi albatta seismik nuqtai nazardan ham to'la talablarga javob beradi deb men mutaxassis sifatida ayta olaman. Bundan tashqari mana bazalt armaturalari nihoyatda yengil va o'ta mustahkamligi bilan ajralib turadi. Shu nuqtai nazardan bu g'oyalarni agar biz hayotga tatbiq qilsak, qurilayotgan uy-joylarni sifat nuqtai nazardan, uning tannarxi nuqtai nazardan to'la talablarga javob berishiga erishamiz. Bugun yangilanish davri nafaqat poytaxtimizda, balki viloyat va tumanlarda ham osmonopar bino va inshootlar qurilib, zamonaviy sitilar barpo etilayotgan. Shu bois, keyingi yillarda respublikamizda tajriba tariqasida 16 qavatli arzon ko'p kvartirali uy-joylar qurilishi yo'lga qo'yildi. Ushbu loyihada ham mahalliy qurilish mahsulotlari keng qo'llanilyapti. Yurtimizda uy-joy qurish industriyasining rivojlanishi, hududlarni sanoatlashtirish, tadbirkorlikni rivojlantirish hamda aholi bandligini ta'minlashga xizmat qilishi bilan barchaga birdek manzur bo'lmoqda. Xuddi shunday turar joyga muhtoj yurtdoshlarimizning hayotiga bir olam quvonch, shodlik olib kirayapti. Menga o'xshagan baxtli onalar, baxtli xonadonlar ko'payursa, men juda ham baxtli onaman. Kechagi kunimizdan faqat g'am tashvish, qachon uy olaman, qachon bo'ladi, qachon degan savollar ko'p bo'lardi. Bugungi unda mashhda 2,5 mingta xonadon bo'lsa, hamma rozi. Odamlar oldin chet ellarga chiqib ketardi, uy olaman deb, ishlab kelaman deb sog'lig'ini ketqizardi. Mana hammamiz erishdik uyga. Ish bilan ta'minlanyapmiz, tikuv sexlari bor. Ham ishlayapmiz, ham kreditlarimizni to'layapmiz. Mehmonlar kelsa havas keladi bizani uylarimizga. Uy-joy inson uchun baxt qo'rg'oni. Boshpanaga ega bo'lgan kishi o'z oldiga yuksak maqsadlar qo'yadi. Kelajakka ishonch bilan boqadi. Shuning uchun ham yurtimizning shahar va qishloqlarida arzon uy-joy qurish ishlari keng quloch yoymoqda. Bu esa har yili jonajon diyorimizda dunyoga kelayotgan 700 ming go'dakning farovon kelajagi bugun yaratilyapti degani.